Aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligini ta'minlash, fuqarolarning hayoti va sog'lig'ini himoya qilish hamda koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish maqsadida Ichki ishlar vazirligining tegishli xizmat vakillari tomonidan ham bir qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Har kuni har soatda ommaviy axborot vositalari orqali virusni yengishning eng oson va maqbul yo'li bu niqob taqish, belgilangan karantin qoidalariga amal qilish ekanligi aniq misollar bilan, ishonarli dalillar bilan tushuntirib borilyapti. Koronavirusga qarshi keskin kurashishiga mas'ul bo'lgan tashkilotlar xodimlari tun-kun ish olib borishmoqda. Tushuntirish ishlari o'tkazilyapti. Poytaxtimizdagi Yunusobod dehqon bozoriga har kuni yuzlab fuqarolar savdo ilinjida tashrif buyurishadi. Bu yerga keluvchilarning ko'pchiligida himoya niqoblari yo'qligini, bo'lganda ham nomiga niqobim bor-ku qabilida ish tutayotganini qanday tushunish mumkin? O'tkazilgan reyd davomida ana shunday fuqarolarga nisbatan ichki ishlar xodimlari tomonidan tushuntirish ishlari olib borilib, tartib buzarlarning ko'pchiligiga qonunchilikka ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Talablar bejizga qo'yilmayapti. Bugun har bir fuqarodan har qachongidan xushyor, sergak bo'lish, karantin qoidalariga qat'iy amal qilish talab etiladi. Axir, salomatlik va oilamiz, yaqinlarimiz xavfsizligi biz uchun muhim masala-ku. Hurmatli yurtdoshlar, e'tiborli bo'lib, tavsiyalar, belgilangan qat'iy choralarga amal qilaylik. Zero bu tadbirlar siz u bizning salomatligimizni o'ylab qilinayapti.